Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, sizlar Najon Tursunov bugun Ravon TV'da yana bir ajoyib uchastkani ko'rsatamiz. Bu yerda mana ko'p juda ham ko'p uchastkalarni ko'rishingiz mumkin, tugallanmagan. Lekin bugun sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan uchastkam yonimda turibdi, mana to'liq tugallangan Prentindan bo'yab qo'yilgan yo'laklar, mana burchakka yotqizilgan temir darvozasi ko'rishingiz mumkin. Bu uchastkamiz Toshkent shahri, ya'ni Sergeli tumanida joylashgan. Aynan avtomashina bozor yaqin joyida Namdixol 10-tor ko'chasi 7-xonadon ekan. Yo'llarimiz hali bitmagan, sababi bu yerda ko'rib tursa, qurilish davom etmoqda. Atrofdagi qo'ni-qo'shnilar ko'rishlar mumkin. Qo'ni-qo'shnilar juda ham aql deyishdi. Bismillahir rohmanir rohim. Mana darvozaning ichki tarafini ko'rishlar mumkin. Bu yerda mana marmorli qoplamalar ishlatilgan darvoza qirg'og'iga va tepa qismiga. Atroflar devorlari to'la-to'kis travertindan qoplangan. Katalogimizni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda mana chiroqlar qo'yib qo'yishgan. Xonadon mutlaqo yangi, odam yashamagan, ikki qavatdan iborat bo'lgan xonadon. Ko'rishingiz mumkin do'stlar. Bu yerda mana ikkita qismdan iborat yashil zonani ko'rishingiz mumkin. Gullar ham ikki qo'yishdi. Hozir fevral oyi bo'lsa-da, kun o'zgacha chiroyli bo'lib turibdi va yashil maysani ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Xonadonni ichkarisini to'la-to'kis ko'rsatishga harakat qilaman. Albatta, ushbu uy yoqsa, like bosib, kommentariya bosib fikringizni qoldirasizga umid etaman do'stlar. Bu yerda aylana shaklda zinapoya qilishgan va ajoyib ustunlarni qo'yishgan. Va yuqori qismini ko'rsatishga harakat qilyapman. Bu qo'shni xonadonning devor qismi. Bu yerda avtomashina, bir nechta avtomashina qo'yishimiz mumkin. 4-5 ta avtomashina bemalol sig'adi. Hovlimiz 5 sotikdan iborat ekan. Asosiy kirish eshigimiz temirdan ekan, ko'rishlar mumkin. U ham juda ham chiroyli qilib qilingan. Bismillahir rohmanir rohim. Biz xonadan ichkarisiga tashrif buyuramiz. Mana hovlni ko'rishlar mumkin. Xonadan mutlaqo yangi, bu yerda lyustra ham hali ilinmagan. Patologlar 2010-dan qilinganlar, aylana shaklda o'rtada qilingan. Xonalarimiz ko'rishingiz mumkin. Xonamiz juda ham keng ekan. Kirganimizdan o'ng tomonda bu oshxona, ya'ni kuxna. Bu yerda hali kuxna nimalar qo'yilmagan, faqatgina gaz plita olib kelib qo'yilgan ekan. Mana gaz plitani ko'rishingiz mumkin. Farti qilib qo'ygan devorlarga, ya'ni kuxna mebel, stol uchun rakvina boshqa nimalar shu yerda o'rnatasiz. Bu yerda havo chiqish uchun ikkita nima qo'yib qo'yishgan. Tunlik, ya'ni havo almashish uchun. Devorlarimiz travertindan qoplangan ekan kuxnaning ichi. Endi oynalarimiz, romlarni ko'rishingiz mumkin. Bu ekapen klassik romlari ekan, eng sifatli romlar deb aytishdi. Bu hovlining ichini ikki tomonini ko'rish mumkin. Juda ham yorug'qina qilib xonada qilingan ekan, juda mumkin do'stlar. Hovlimizni poli germanskiy tarkib deyishdi. Endi biz keyingi xonaga kiramiz. Bu yerda ya'ni hovlida sanuzel joylashgan. Do'stlar, bu yerda ko'rishingiz mumkin, vanna shunga o'xshagan nimalar o'rnatilmagan. Agar xonadon egalari kelish bo'lsa, ham o'rnatib berishadi. Xonadon mutlaqo yangi, shundan ko'rinib turibdi. To'liq kabinet qoplangan. Yuqori qismi esa plastik qoplamadan qoplangan ekan. Xonalar juda ham keng do'stlar. Ko'rishingiz mumkin bemalol. Patologlar o'ziga xos dizayn uslubda qilingan, mana ko'rishingiz mumkin. Bu joyda yana bir sanuzel bor. Sanuzelni ko'rsatamiz. Bu yerda ham vanna, unitaz, boshqa jihozlar o'rnatilmagan. Xonadon egalariga kelish bo'lsalaring, bemalol shu jihozlarni o'rnatib berishlar mumkin. Ekranda ko'rsatilgan telefonlarga telefon qilishlar mumkin. Ushbu uchastkamizda, ya'ni uyda ichi 600 kvadratdan ko'proq ekan. Qolgan ma'lumotlar xonadon egalaridan olishingiz mumkin. Aynan ekranda bu egalarni raqamlari bo'ladi. Mana abolarni ko'rishingiz mumkin, eng sifatli va italyanskiy abolar adashmasam. Juda ham yaxshi abolar bilan qoplangan. Do'stlar, endi zalimizni ko'rsatib o'taman. Bu yerda zalga ikki qanotli eshik qo'yilgan. Zalimiz juda ham katta xonasi, mana e'tibor beringlar.
bu patolog qismi. Patolog ham adashmasam 330 atrofida 340 bo'lgan shu balandlikda qilingan. Zali bu tomondan ko'rinishi. Bu tomon hovliga qaragan va orqaga qaragan, ya'ni yo'lga qaragan tomon ham ko'rishingiz mumkin. Endi esa biz yuqori qavatga ko'tarilib boramiz do'stlar, ya'ni holdan yuqori qavatga. Bu yerda e'tibor berayotgan bo'lsangiz, ya'ni zinalarga led chiroqlar qo'yilgan, sensorli chust etil bilan. Bu yuqori qavatdagi hol. Hol qismi. Xonadan mutlaqo yangi xonadan. Odam yashamaydigan. Uchastka aynan sotuv uchun qurilmagan ekan. Bularni o'zlari maqsad qilib, niyat qilib qurishgan ekan farzandlar uchun. Podval patushkasi o'ziga qartonda sendan ishlatyapman deyishdi. Yo'lda ham tashqari ko'rish imkoniyati bor. Biz ikkinchi qavatdamiz hozir. Atroflarda yangi uchastkalarni ko'rishingiz mumkin, yangi qurilgan uchastkalarni. Qisqasi, mahalla juda ham yangi. Kelib, birgalikda qadrdon bo'lib shu yerda yangi do'stlar topib, ya'ni aqlliroq yashashingiz mumkin bo'ladi. Endi biz keyingi xonaga kiramiz. Bu yerda ham bitta xonamiz bor. Xonalar juda ham yorug', chiroq yoqmasak-da mana. Xonalar juda ham yorug'. Aboylar o'zgacha did bilan tanlangan, mana ko'rishingiz mumkin. Ya'ni qandaydir atlas matolarni eslatadi bu yerdagi aboylar. Juda ham sifatli, xuddi qo'lda to'qilgan matoga o'xshab turibdi. Mana e'tibor beringlar. Bu yerda esa hovlini pastki qismini ko'rishingiz mumkin. Hovli juda ham chiroyli, shinam va did bilan qilingan ekan. Hovli patologini yana bir bor ko'rsataman qo'ldan kelgancha. Bu yerda esa balkon qismi bor do'stlar. Bu balkon. Balkonda ham xuddi shunday, birinchi qavatdagi temir eshik qo'yilgan. Ikkita qanotli. Mana sizga pastda ko'rsatgan 4 ta ustun bor edi, shulardan ikkitasi bu yerda, ikkitasi esa u tomonda. Mana bu yerda plafon o'rnatib qo'yilgan. Xonadan narxini videoda ko'rishingiz mumkin. Bu yerda esa shit bor ekan, pastda ham bo'lishi mumkin. Chunki bu ikkinchi qavatli kartina bo'lgan bo'lsa kerak, sababi pastdan ikkinchi qavatga ko'tarilishmaydi. Pastda ham shit o'rnatilgan bo'ladi. Bu esa yana bir spalniya ota-onalar uchun mo'ljallangan o'xshaydi, sababi ota-onalar uchun sanjo ko'proq qilinadi. Juda ham sifatli aboy, men to'g'risi aboylarni ko'ryapman haqiqatda ham. Mana qo'lda tikilgan matoga o'xshaydi aboylari. Mana e'tibor beringlar aboylarga. Ta'rifga til ojiz desa ham bo'ladi.
Bu yerda sanuzel xonasi. Kafe bilan qoplangan oq va maser rangimiz, kulrang ranglardan foydalangan. Patologimiz esa plastik patolog klinikda plafon o'rnatilgan va havoni almashtirish uchun ventilyator o'rnatilgan. Mana abonalarga bir bor e'tibor bilan qarash xohlardim. Bu yerda mana hamma kabinet TV, rozetkalar hammasi o'tkazilgan. Faqat yana kelib yashash qolgan xolos. Shu jihozdan olib kelasiz. O'zingiz xohlagan jihozlar va shu yerda mazza qilib yashaysiz. Bu yerda ham bitta sanuzel bor, o'rtada общий sanuzel bor. Bu yerda mana xorang kafe emas, ko'k kafedan foydalangan. Patologimiz plastik, eshiklarimiz kafe alyumin eshiklar. Asosiy eshigimiz esa endoshdan qilingan. Eng sifatli endosh. Bu yerda yana bir xona bor. Buni detis komnata qilsa ham bo'ladi. Bu yerda ham aboyga e'tibor beringlar do'stlar. Aboyni qarang, men harakat qilyapman, kamerada yaqinroq ko'rsatishga. Eng sifatli aboy qilingan do'stlar, xonadon o'zlari uchun qurilgan, bu sotuv uchun qurilmagan. Ma'lum sabablarga ko'ra sotishyapti. Endi buni telefonda nima ko'rishyapti, har qanday bo'lib kelsangiz o'zlari tushuntirishadi. Xonadon sinovga tushmagan. Shu mana e'tibor berishlar mumkin, bu yerda yangi qurilgan uchastkani ko'rishingiz mumkin. Sergeli hozir Toshkentning eng yaxshi joylaridan, tinch joylaridan bo'lib qolgan. Butun nima deydi? Sivilizatsiya bu yerda mavjud. Biz esa endi pastki qavatga, podval qismiga o'tamiz. Zinalarni yana bir bor ko'rsataman, bu yerda mana yog'ochdan foydalangan. Mana tushayotganimiz shu sensor tizimi ishlab, chiroqlar yondi. Bu zinadan holni ko'rinishi, bu esa yuqori qavat ko'rinishi. Do'stlar. Do'stlar, bu yerda temir eshik ko'ryapmiz. Qulflangan, bu tashqariga ham chiqishi mumkin, oldi ko'chaga. Bu esa biz podvaldamiz hozir, mana do'stlar. Podval qismi. Podval ham 100% to'plib qilingan. Mana ko'rishlar mumkin. Podval g'ayda taxminan 2 metrdan baland, 220 dan atrofida. Men hozir qo'l ko'tarib turman. Qo'l yetmay turibdi. G'ayda 220 dan atrofida. Bu yerda sport zali yoki boshqa mashg'ulot uchun joy qilib olishingiz mumkin. Bu ikkinchi xonamiz podvaldagi. Ya'ni pastki qism uchun suv o'tmasi uchun 40 tonna sement ishlatilgan ekan. Oralig'idagi devor qismlar ham hammasi ya'ni jelesiy betondan qilingan. Hamma qavatda esa ya'ni plita yotqizilgan. Yana bir narsa aytib o'tishim kerak. Xonadonni 3 qavat qilish imkoniyati ham bor. Sababi yuqoriga ham plita qilingan. Ikkinchi qavatni patolog ham plita yotqizilgan uchun mansab qismini qilish imkoniyati ham bor. Xohlovchilar bo'lsa shu talabga javob beradi, ya'ni shundan bir talabga javob beradi ekan. Bu yerda yana bir xona bor ekan. Bu xonani ham ko'rsatib o'tamiz. Buni patolog qismidan pastroq ekan narigiga qaraganda. Bu yerda esa kafe yotqizilgan. Xonalarda qovoqlar almashish uchun mana bunday tirqichlar qo'yilgan. Ochib, qovoqni almashiga yopib, qulflab qo'yishingiz mumkin. Bu bo'yler xonamiz. Katolni suv boshqaruvi barcha tizimlar shu yerda o'rnatilgan. Bu yerda shift ko'rishingiz mumkin. Xonalarni elektrlarni boshqarish tizimi. Bu yerda esa mana suvlarni yetkazib beruvchi nasoslar o'rnatilgan. Qisqasi tushunadiganlar buni tushundi. Bu yerdan yana tashqariga chiqib ketish mumkin bu eshikdan. Hozir men oyoq kiyimim kiyib, u tomondan ham ko'rsatishga harakat qilaman.
Bu mana bu yerda sizga ko'rsatmoqchi bo'lganim bu tashqaridan podvalga tushish eshigi edi. Mana bo'lim xona, bu yerda ashnarcha suv filtr qilish moslamalarini qo'yganmiz, hozir kiram uchun. Bu xona orqa tomonida. Telefonlar ekranda bo'ladi. Xonadonimizning ichki, ya'ni uylarning ichi kvadrati 600 kvadratdan oshiqroq. To'liq ma'lumotni yana ekranda ko'rsatilgan telefonga telefon qilib olishingiz mumkin do'stlar. Sizlarga ajoyib tursin, ravonlik bo'lsin. Va qo'shimcha xayr.